O'zbekiston Respublikasi harbiy sudi yuqori tashkilotdan kontrol nazorati nimaga haqiqatni, adolatni va qonun ustuvorligini inkor qilyapti? Assalomu alaykum muhtaram prezident, hurmatli Shavkat Miramonovich, men Imomqulova Nigina Ibragimovna farzandli burchini ado qilish maqsadida sizga muhtaram prezident qonun va adolat tantanasi uchun kurashadigan insonlar bugungi kunning qahramonlari bo'lishi kerak degan so'zlaringizga amal qilgan holda otam Dehqonboyev Ibrohim Imomqulovich O'zbekiston Respublikasi MXXning Qashqadaryo viloyati boshlig'ining O'zbekiston Respublikasi harbiy sudi kassatsiya instansiyasiga yozma ko'rsatmalarini berganini sizni e'tiboringizga taqdim qilishga majbur va yana majburman. O'zbekiston Respublikasi harbiy sudi kassatsiya instansiyasi sudlov hay'ati a'zolariga assalomu alaykum hurmatli sudlov hay'ati, men mahkum Dehqonboyev Ibrohim Imomqulovich O'zbekiston Respublikasi MXXning Qashqadaryo viloyati sobiq boshqarma boshlig'i, oilali 5 nafar farzandim bor, harbiy unvonim polkovnik bo'lgan, o'rta maktabni oltin medal, 2 oliygohni qizil diplom bilan tugatganman va jasorat medali bilan taqdirlanganman. 2014-yil 11 avgust kun O'zbekiston Respublikasi MXXning raisi birinchi o'rinbosari Shuhrat G'ulomovning qonunga zid ko'rsatmasini rad qilganim va ijro etishdan voz kechganim uchun uni maxsus buyrug'iga asosan Surxondaryo MXX tergov hibsxonasiga tergov bo'limi boshlig'i To'raqulov Nodir tomonidan qamoqqa olinganman. Yurtboshimiz Prezidentimiz muhtaram Mirziyoyev Shavkat Miramonovich tomonidan rasman vatan xiyonatchisi deb e'tirof etilgan va O'zbekiston Respublikasi harbiy sudining hukmiga ko'ra rasman terrorchi deb umrbod ozodlikdan mahrum etilgan Shuhrat G'ulomov mendan past va g'arazli maqsadida qasos olgan. 16 dekabr 2014-yil Termiz harbiy sudining hukmiga ko'ra men Jinoyat kodeksining 210-moddasi 3-qismi A, B, V va 301-modda 1-qismi bilan ayblab 15 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. Sud tomonidan Jinoyat kodeksining 45-modda asosan 3 yil muddatga mansabdorlik va moddiy javobgarlik bilan bog'liq lavozimlardan ishlash huquqidan va Jinoyat kodeksining 52-modda asosan harbiy unvonim polkovnik va jasorat medalidan mahrum qilinganman. 17 oktyabr 2016-yil Toshkent harbiy okrug harbiy sudining hukmiga ko'ra Jinoyat kodeksining 210-modda 3-qismi A bilan ayblab yana 15 yilga ozodlikdan mahrum etib, Jinoyat kodeksining 59-modda 8-qismi asosan menga 16 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Hurmatli sudlov hay'ati, 2016-yil aprel oyida O'zbekiston Respublikasi MXXning tergov boshqarmasining tergovchisi Botirov G'ulom meni 7 yil oldin, ya'ni 2009-yil go'yo jinoyatda taxminlab, Jinoyat kodeksining 210-modda 3-qismi A o'ta og'ir modda bilan ayblab, yuzlashtirish holatini o'tkazmasidan bu G'ulomovni ko'rsatmasi va harbiy sudga aytilgandek bu buyurtma jinoiy ishni harbiy sudga yuborilgan. Birinchi bosqich sudi esa G'ulomov va uni jinoiy uyushmasini ko'rsatmasiga asosan ularning manfaatlarini ko'zlab sud protokollarini soxtalashtirgan. Jinoiy ish doirasida menga nisbatan sun'iy ravishda bog'laganlar. Birinchidan, Toshkent viloyati prokuratura sobiq bo'lim boshlig'i Yo'ldoshev Z. birinchi bosqich sudi jarayonida Dehqonboyev Ibrohimni bu jinoiy ishga umuman aloqasi yo'q, Dehqonboyev I. Adilov menga nisbatan qo'zg'atilgan jinoiy ishni nazorat qilmagan, xabari bo'lmagan va pora so'ramagan, olmagan deb ko'rsatma bergan. Ikkinchidan, Toshkent viloyati sud ijro departamentining sobiq boshlig'i Adilov esa birinchi bosqich sudida qancha og'ir bo'lmasin, haqiqatni aytamanki, Dehqonboyev I mendan Adilovdan pora so'ramagan va men Adilov shaxsan Dehqonboyev Ibrohimga pora bermaganman deb ko'rsatma bergan. Lekin ming afsuski, Adilovni ko'rsatmasi 2016-yil sud tomonidan soxtalashtirilgan, qalbakilashtirilgan. Uchinchidan, sud ijro direktorining sobiq o'rinbosari Abdualiyev u birinchi bosqich sudida men Abdualiyev u hech qachon Dehqonboyev Ibrohimga pora bermaganman. Bu jinoiy ish bo'yicha ham pora bermaganman. Dehqonboyev pora so'ramagan va ishga aralashmagan deb ko'rsatma bergan. Lekin ming afsuski, Abdualiyevning ko'rsatmasi ham 2016-yil sud tomonidan soxtalashtirgan, qalbakilashtirgan.
4-dan Olmazor tumani jinoiy ishlar bo'yicha sobiq sud raisi Xolmonov esa birinchi bosqich sudida G'ulomovchilarning nazorati ostida ilojsiz va imkonsiz qoldi. Men Xolmonov Dehqonboyev idan qattiq uzr so'rayman. Dehqonboyev Ibrohimga qachon, qayerda va nima berganimni eslolmayman deb ko'rsatma bergan. 2020-yil Xolmonov eng muhimi prezidentimizga va xalqimizga ishonib va tayangan holda unga G'ulomovchilar tomonidan bosim, tazyiq va tahdid ostida shart ultimatum qo'yilganligini, haqiqatni, adolatni va adolatni hamda yillar davomida vijdon azobida bo'lganini, ya'ni pora oldi-berdi jarayoni umuman bo'lmaganini gapirgan. Xolmonovni yozma ko'rsatmasini himoyachi U.A. Jalilov tomonidan hurmatli sudlov hay'ati, sizlarga kassatsiya shikoyati bilan taqdim qilingan. Muhtaram sudlov hay'ati, eng achinarlisi shuki 12 mart 2020-yil kassatsiya jarayoniga kelgan va jinoiy ish doirasida o'tganlar Adilov Abdualiyev va Xolmonov sud tomonidan haqiqat, adolat va adolat tarozusi uchun yuzlashtirish holatlarini o'tkazish o'rniga maxsus G'ulomovning ildizlarini ko'rsatmasiga ko'ra sud kassatsiya jarayoniga kirgizmagan va so'roq qilinmagan. Bu holat 17 va 19 mart kunlari ham yana takror Bu qanday adolatsizlik va nohaqlik? Axir birovlarni baxtsizligi bilan kim ham baxtli bo'lib oladi? Bu yolg'onchi, shafqatsiz va omonatli dunyoda o'zgarayotgan yangi O'zbekistonimizda haqiqat va adolat bormi? Vijdon hukmi va g'ururi bormi? G'ulomov va uni jinoiy uyushmasi tomonidan menga o'ta shafqatsiz, dahshatli qiynoqlar ostida bergan azob-uqubatlar natijasida yetkazilgan jarohatlarni, chandiqlarni va singan holatlarimni sud jarayonida yechinib tana a'zolarimni sudlov hay'atiga ko'rsatgan bo'lsam ham va O'zbekiston Respublikasi DXXdan rasman olingan tibbiy ma'lumotlar 33-10-82-29 noyabr 2019-yil bir varaq 33-67-21 yanvar 2020-yil bir varaq hamda 22 sonli muassasadan rasman olingan tibbiy ma'lumotlar nomer 4175 4-dekabr 2019-yil ilovasi bilan 2 varaqda dalolatnoma chiqish 301 22 yanvar 2020-yil 1 varaqda 12 dona rasmlarim himoya tomonidan sudlov hay'atiga taqdim qilingan bo'lsa ham sud tomonidan asossiz rad qilinib inobatga olmasidan tibbiy ekspertiza o'tkazilmagan. Sudga taqdim qilgan iltimosnomalarni tibbiy ekspertizadan o'tkazish guvohlar bilan faqat haqiqat, adolat va adolat tarozusi uchun yuzlashtirish holatlarini asossiz sud tomonidan rad qilgandan keyin himoyachi kassatsiya shikoyatini nailoj qaytarib olishga majbur bo'lgan. Eng qizig'i shuki, agar shu jinoiy ishda 17 kishidan ortiq insonlar o'zlarini jinoyatlari bilan o'tgan bo'lsa, faqat men 15 yilga ozodlikdan mahrum etildim xolos. Boshqalar esa mas'ul mansabdor shaxs bo'lib, o'ta og'ir modda bilan ayblangan bo'lsa ham faqat jarima jazosi bilan kifoyalandi xolos va ba'zilariga esa bugungi kunda hatto oqloq hukm ham chiqargan. Qani haqiqat, qani adolat, qani qonunning ustuvorligi, qani millatidan, ellatidan va tilidan qat'iy nazar fuqarolarning qonun oldida tengligi. Adilov menga nisbatan prokuratura tomonidan qo'zg'atilgan jinoiy ish agar 2010-yil fevral oyining 2-dekasidan harakatda to'xtatilgan bo'lsa, men bu holatdan oldin, ya'ni 26 yanvar 2010-yil Jizzax viloyati rahbar bo'lganman. Umuman qonunlarimizni qaysi tashkilot tomonidan himoya va nazorat qilinadi? Prokuratura tomonidan qo'zg'atilgan jinoiy ishni men qanday nazorat qilaman? Tergovchini ko'rsatmasini va topshiriqlarni surishtiruvchi bajarilishi shart emasmi? Hurmatli sudlov hay'ati, olamaro qonunlarning qonuni vijdondir. 2014-yili Surxondaryo MXX tergov hibsxonasida mendan otamni yubileyini va qizimni to'y bazmiga kelgan har bir mehmonlarning kimligini so'ragan. G'ulomov butun MXX xodimlariga agar biror inson Dehqonboyev Ibrohimni to'y oshida qatnashsa, xatman qamataman deb ko'rsatma bergan. Haqiqatdan ham ko'p rahbarlar qamaldi va ko'p lavozimlardan ozod etildi. Bunaqa ko'rsatmalarni G'ulomov O'zbekiston Respublikasi
Respublikasi raisining o'rinbosari general-mayor Muhammedov Reini onasi olamdan o'tganda ham janozaga bormaslik uchun bergan ham edi. Bu fakt va bu haqiqat. Xolmonov meni faqat to'yga kelganini diskda ko'rib, Xolmonovga nisbatan ko'rsatma berishimni va ko'rsatma olish uchun meni o'ta shafqatsiz, dahshatli qiynoqlarga solgan. Masalan, birinchidan, meni maxsus jihozlangan kamerada kapsulada gubka saqlanardi. Bu kamerada umuman havo kirmas edi. Havo yo'q sababidan inson qanday azob chekishini tibbiyot xodimlarini fikrlarini iltimos qilmoqchi edim. Ikkinchidan, iPhone telefonda menga xotinimni va qizlarimni rasmlarini va yig'lagan holatlarini ko'rsatib, agar ko'rsatma bermasang xotiningga va bolalaringga narkotik giyohvand moddalar tashlaymiz va tajovuz qilamiz deb tahdid qilgan. Telefonda esa xotinimni va qizlarimni yig'lagan holda adasi, otajon yordam bering deganini ko'rsatgan. Bu qanday pastkashlik va nomardlik? Buni faqat Yevropa va Amerika kinofilmlarida ko'rish mumkin xolos. Uchinchidan, bitta o'zimni hammom dushda saqlab, issiq havoda umuman suv bermas edi. Suv berish moslamasi tashqarida joylashganini sababli Surxon issiq havosi suv o'rniga inson siydigidan boshqa nima narsani ichar edi. To'rtinchidan, Surxondaryo MXX tergov hibsxonasida MXX DXX xodimlari uchun muqaddas dargohda MXX xodimlarini XG, SHB, JS, G'ulomov, Nazarov, To'raqul va Bahromovlarning buyruqlariga ko'ra chet el fuqarosi Ismoil Abdujabbor o'g'li bugun 22-sonli muassasada mahkum yechintirib qo'llariga kishar solib tajovuz qilardi. Bu qanday sharmandalik va vahshiylik? Axir Amir Temur bobomizni avlodlaridan deb faxrlanamiz-ku. 2018-yil O'zbekiston Respublikasi Harbiy prokuraturasi dastlabki tergov davomida Bahromov B. aybiga to'liq iqror bo'lib, bu vahshiyliklarni tergov jarayoniga yordam berish maqsadida qilganman deb ko'rsatma bergan. 2014-yil faqat O'zbekiston Respublikasi MXX sobiq raisi Inoyatov Rustam Rasulovich va marhum prezident Karimov Islom Abdug'aniyevichga ko'rsatma so'ramagan xolos. Prezidentimiz muhtaram Shavkat Miromonovich 20-yanvar 2020-yil Oliy Majlis deputatlariga tazyiq va bosim o'tkazganlarni javob beradigan vaqti keldi degan so'zlariga amal qilgan holda meni tibbiy ekspertizadan o'tkazishingizlarni iltimos qilaman. Tana a'zolarimni ko'ringlar va qonuniy baho beringlar. G'ulomov va Nazarovlar nayinki mendan, balki butun oila a'zolarimizdan past va g'arazli maqsadida qasos olib, genotsid, terror va qatag'on qurbonliklariga aylantirgan. Hurmatli sudlov hay'ati, opa-singillarimni uylarini 6 sotiqdan ko'p, ya'ni 6,5, 7 va 8 sotiqdan deb uy tomonidan buzib tashlagan. Axir 30-40 yildan beri mol-mulklarini, yerlarini solig'i to'lanadi. Bitti kadastrdan hujjatlari bor va hokimning qarorlari borligiga hech kim e'tibor ham bermagan. Jiyanlarimni majburan ishdan bo'shatilishini bu sizlarga amnistiya akti deb gapirgan. Kuyovlarim va kelinlarimning shaxsiy hayotlariga aralashib, oilalardan ajratishini asosiy shart qo'ygan. Ikkita akamni va ukamni yuqori va maksimal darajada aybi bormi yoki yo'qmi qat'iy nazar ozodlikdan mahrum etilgan. Akamni qamash uchun bir zavodni moliyaviy ahvolini tekshirgan. Zavodda akam texnolog bo'lib ishlardi. Jinoiy ish doirasida 15-17 kishidan 3 kishi hammasi millati tojik, ya'ni zavodni direktori 12 yilga, uni o'g'li 9 yilga va akam 10 yil 6 oyga qamalgan xolos. Qolganlar esa sudda yetkazilgan zararni qoplamagan bo'lsa ham faqat jarima jazosi bilan kifoyalandi xolos. Bugun zavod direktori jazodan ozod etilgan. Faqat akam qolgan xolos. Qani haqiqat, qani qonun ustuvorligi? Bu qasos va qasos olish emasmi? Ikkinchi akamni qonunga zid ravishda mol-mulkini tortib olib, o'zini 12 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. Ukamni esa qamash uchun bir mahkumni GMdan ozod etib, uni hatto oqlab ukamga arizachi qilib, ukamni go'yo ot tamagirlik qildi deb 12 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. 2015-yil yanvar oyida esa odamlarning fikrlarini salbiy tomonga o'zgartirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi MXXning ko'maklashuv boshqarmasi orqali yolg'on va soxta film ham tayyorlangan. 2014-yil G'ulomov nayinki Rustam Inoyatovni aldadi, balki marhum prezident Islom Karimovga ham yolg'on, soxta ma'lumotlar berib xiyonat va sotqinlik qilgan.
2017-yilda esa noqonuniy qamalgan MXX xodimlarini 20 kishidan ortiq JMdan ozod etilgan bo'lsa, lekin G'ulomovdan qolib ketgan ildizlar Nazarov va To'raqulovlar haqiqatdan va adolatdan qo'rqib, qasos olish maqsadida yana menga nisbatan yolg'on va soxta salbiy ma'lumotlarni prezidentimiz muhtaram Shavkat Miromonovichga taqdim qilib, xiyonat va sotqinlik qilgan, ya'ni prezidentimizni hatto g'arazli maqsadida aldagan. Tabiiy savol tug'iladi. Nima uchun G'ulomov va uning ildizlari mendan past va g'arazli maqsadida qasos olgan va olyapti? Birinchidan, G'ulomovni qonunga zid ko'rsatmalari va topshiriqlarni men bajarishdan voz kechganman va rad qilganman. Ikkinchidan, G'ulomov Jizzax viloyatida men rahbar bo'lib xizmat qilganimni ro'kach qilib, O'zbekiston Respublikasi bosh vazir lavozimida ishlagan prezidentimiz muhtaram Shavkat Miromonovichga va u kishini yaqinlariga qoralovchi ma'lumotlar so'raganini men rad qilganman va bu insonlarga hech qachon qoralovchi ma'lumot bo'lmagan va yo'q deb javob berganman. Bugungi kunda esa Jizzax viloyatida rahbar bo'lganimni G'ulomov ildizlarini o'zlarini jinoyatlarini yashirish maqsadida vaziyatga hatto siyosiy tus berib, prezidentimizning nomlaridan ham gapirmoqda. Uchinchidan, davlat va hukumat miqyosidagi rahbarlarga G'ulomovni qoralovchi ma'lumotlar so'raganini men rad qilganman. Masalan, O'zbekiston Respublikasi favqulodda vaziyatlar bo'yicha vaziri Xudoyberganov T.A.ni marhum prezident Islom Karimovning nazariga tushgan bu qozoqni siyosiy arenadan yo'qotish kerak deb gapirgan. To'rtinchidan, G'ulomov mendan 4 marotaba ta'magirlik qilib pora so'raganini rad qilganman. Beshinchidan, G'ulomov menga jinoiy uyushmasiga qo'shilish taklifini berib, Qashqadaryo viloyatida yana rahbar bo'lib xizmat qilishimni kafolatlanganini rad qilganman. Oltinchidan, faqat millatim tojikligi bois vaziyatga siyosiy tus berib, meni hatto Tojikiston Respublikasiga bog'lamoqchi bo'lgan. Meni rad javobimdan keyin G'ulomov meni harakatimni o'ziga nisbatan haqorat, xiyonat va sotqinlik deb qabul qilgan va meni general Hasanov ZG MXX xodimi bo'lgan va 2012-yil Tosh turmada o'ldirilgan kabi o'ldirishini kafolatlagan. 2014-yildan 2017-yilgacha, ya'ni 3 yil davomida o'limni kutib jazoni o'tash qanday dahshat va og'ir edi. JMda oylar sanaladi, kunlar, soatlar sanaladi. G'ulomovni o'zi umrbod qamal uchun meni o'limdan qutqargan. Bu fakt va bu haqiqat. G'ulomov meni Qashqadaryo viloyatiga qanday rahbar bo'lishimni so'rab, MXX raisi Rustam Inoyatovni bu lavozim uchun necha ming dollar pora olgan deb so'ragan. Men G'ulomovga Qashqadaryo viloyatiga rahbar bo'lishimni bilmaganman. MXX raisi Rustam Inoyatov bilan yil davomida xizmat yuzasidan 1-2 marotaba gaplashganman va pora bermaganman deb javob berganman. Hurmatli sudlov hay'ati, bilaman, meni taqdirim, hayotim sizlardan tashqari yuqori kabinetlarda hal bo'ladi. Shu uchun sizlardan faqat va faqat haqiqatni, adolatni va obyektiv ma'lumotlarni taqdim qilishlaringizni iltimos qilaman. Shu joyda prezidentimiz muhtaram Shavkat Miromonovich prezidentga yolg'on gapirish, vatanga xiyonat degan so'zlariga amal qilishlaringizni iltimos qilaman. Yana huquqshunoslar tili bilan bu o'ta og'ir jinoyat. Aniqrog'i O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 157 modda. Agar men Jizzax viloyatida 3 yil 3 oy va Qashqadaryo viloyatida 1 yil 4 oy rahbar bo'lib xizmat qilgan bo'lsam, birinchidan, bu oliyjanob mard va g'ururi baland xalqni oldida ta'zim qilaman. Ikkinchidan, agar shu xalqning namoyandalaridan birontalari qat'iy nazar shaxsan men Dehqonboyev Ibrohimga pora berganman deb ko'rsatma bersa, men taqdirimni, qismatimni Allohimdan so'rayman. Ha, Xudoyimdan so'rayman. Chunki bu holat hech qachon bo'lmagan. Bu fakt va bu haqiqat. Jizzax viloyatida qanday xizmat qilganimni men bilan bir vaqtlar Jizzax viloyatida mas'ul rahbar bo'lganlar va bugun O'zbekiston Respublikasi DXX raisi general-leytenant Azizov Abdusalom Abdumavlonovich va O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri general-leytenant Babajanov Po'lat Razzoqovichlardan fikrlarini menga nisbatan aytishlarini iltimos qilardim xolos. Prezidentimiz muhtaram Shavkat Miromonovich viloyatlarga tashrif vaqtida MXXda yana bitta g'uddagan bor edi. Vatan xiyonatchisi bo'lib hozir umrbod qamaldi.
G'ulomov degan noinsof Shuhrat G'ulom MXX raisining sobiq o'rinbosari, Surxondaryo viloyati boshqarmasining sobiq boshlig'i. Uning ildizlari bor haliyam deb xalqimizga murojaat qilganlar. Men G'ulomovni otasini o'ldirganmanmi yoki uni oilasiga tajovuz qilganmanmi yoxud siyosiy mahkummi? Albatta yo'q va yana yo'q. 2014-yildan beri avval G'ulomovni ko'rsatmasiga asosan va bugun uni ildizlarini ko'rsatmasiga ko'ra meni ozodlikka chiqarmasligi uchun noqonuniy kontrol nazorat qo'yilgan. Prezidentimizdan muhtaram Shavkat Miromonovdan uzr so'rayman. Oilamni va bolalarim oldida ota sifatida aybdorman. Ha, ota sifatida aybdorman. Men prinsipial va qattiqqo'l bo'lganman. G'oyaga ishonganman. Prezidentimga, xalqimga va vatanimga hech qachon xiyonat va sotqinlik qilmaganman. Bugungi kunda ham qat'iy nazar Prezidentim muhtaram Shavkat Miromonovichga, xalqimga va vatanimga sodiq va vafodor bo'lib qolaman. G'ulomov bilan meni kassatsiya jarayonida yuzlashtirish holatini o'tkazishingizlarni so'rayman. Men bu vatan xiyonatchisi, terrorchini, vahshiy va qotilni ko'zlariga tik qaramoqchiman. G'ulomovni hukmron va gegemon davrida davlat tomonidan berilgan advokat Jabborovada 2016-yil bu buyurtma jinoiy ish bo'yicha oqlov so'ragani bu qahramonlik edi. MXX, DXX degan tashkilotda hech qachon xafa emasman va xafa bo'lishga haqqim ham yo'q. Lekin MXXni niqob qilib faqat va faqat mutlaq o'zlarini manfaati uchun foydalangan G'ulomov, Nazar va To'raqulovlardan nafratlanaman. Hazar qilaman va ularni taqdirini, qismatini Allohimdan so'rayman. G'ulomov jinoiy uyushmasi bilan meni va butun oila a'zolarimizni qatag'on genotsid va terror qurbonliklariga aylantirdiki, hatto 1937-yillar Ivo Stalin davrida qatag'on bo'lganlarga, Ikkinchi jahon urushida Gitler yevreylarga va 1980-yillar Gidlian Ivanovlar o'zbek xalqiga paxta ishi deb shuncha zulm, jabr, azob, uqubatlar va o'ta shafqatsiz dahshatli qiynoqlar o'tkazilmagan. Birinchi bosqich sudida agar Termiz harbiy sudi meni dastlabki tergov davomida va sud jarayonida bo'lmagan, ko'rmagan va bilmagan insonlar bilan sun'iy ravishda bog'lab 7-8 yil va hatto 15 yil oldin go'yo jinoyatda taxminan jinoiy materiallarni butunlay soxtalashtirib, qalbakilashtirib, nohaq va adolatsiz 15 yilga ozodlikdan mahrum etilgan bo'lsa, bu alohida mavzu. Toshkent harbiy okrug harbiy sudida raislik etuvchi ham sudyalik qasamyodini buzib hukmdan oldin men Dehqonboyev Ibrohimni zonaga jo'natishim kerak deb fikrini bayon qilib, yana 15 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. Bu harakat sudda raislik etuvchi tomonidan G'ulomov, Nazarovlarni ko'rsatmalarini har qanday holatda qat'iy nazar labbay deb ijro etganini va bu buyurtma jinoiy ish to'liq nazoratda ekanligidan, nazoratda bo'lganidan dalolat beradi. Hurmatli sudlov hay'ati, ruxsat bersangiz G'ulomovning kimligini va haqiqiy yuzini 1-2 misolda qisqacha aytmoqchiman. O'zbekiston Respublikasi MXXning raisining o'rinbosari general-mayor O'taganov Maini viloyatlarga xizmat yuzasidan borganda, G'ulomov viloyatlar rahbarlariga telefon qilib O'taganovning orqasidan MXXning forma va uslublarini to'liq ishlatib, ma'lumot yig'ishlarini, ya'ni O'taganov nima ish qiladi, kim bilan uchrashadi, maqsadi nima va hokazolarni buyurardi. Men bu ko'rsatmani ijro etishdan voz kechganman va general O'taganovga aytganman. Bu fakt va bu haqiqat. G'ulomov har oy O'zbekiston Respublikasi MXXning terrorizmga qarshi kurash bosh boshqarmasidan jinoiy uyushmasini yadrosi Nazarovdan 150 gram opiy olib turardi. Savol tug'iladi, nima uchun sotishgami yo iste'mol qilishgami? G'ulomov o'zini kelinini xiyonatda gumon qilib, uni shaxsiy hayotiga aralashgan. G'ulomovni ko'rsatmasiga asosan jinoiy uyushmani yadrosi Nazarov va boshqalar 5 kilogramm opiyni Tojikiston Respublikasidan sotib olib, doimiy holda MXX raisi Rustam Inoyatovni aldab, noqonuniy tarzda MXX binosida seyfda saqlab, qasos olish maqsadida fuqaro Yunusov Suhrobga go'yo narkosindikat deb tashlagan. Natijada Yunusov uni do'sti, Yunusovni otasi va otasini do'sti qamalgan. Kelinini dugonasiga esa ham 150 gram opiy tashlagan. G'ulomovni boshqa o'ta og'ir jinoyatlari, terror sodir qilish, odamlarni o'ldirish, narkotik moddalar bilan shug'ullanish, hokimiyatni butunlay olish maqsadida hech narsadan voz kechmagani
va hokazo. Bu alohida mavzu. G'ulomov tomonidan o'nlab begunoh o'ldirgan odamlarni arvohlari uni ursin. Bu alohida mavzu, alohida mavzu. Tabiiy savol tug'iladi. G'ulomov kim? Maxluqmi, narkomanmi, OISmi, spid tarqatuvchimi yoki terrorchimi, yoxud vatan xiyonatchisimi? G'ulomovning psixologik portretini ilmiy institutlarda tahlil qilib, kursantlarga, sud va huquq organlariga terrorchi nomer 1 yoki ruhiy terrorchi yoxud o'ta xavfli jinoyatchi nomer 1 deb taqdim qilish kerakki, kelajakda avlodlarimizda G'ulomovga o'xshagan chikatilolar paydo bo'lmasin. Muhtaram sudlov hay'ati, G'ulomovni ko'rsatmasi asosida shu buyurtma jinoiy ishda menga sun'iy ravishda bog'laganlarda aqallan birontalari qat'iy nazar na Yo'ldoshev, na Adilovmi, na Abdualiyev na Xolmonov meylar men shaxsan Dehqonboyev Ibrohimga pora berganman deb ko'rsatma bersa, men taqdirimni, qismatimni Allohimdan so'rayman. Takrorlab aytaman, Allohimdan so'rayman va jiyenda jazoni o'tashga tayyorman. Vijdonan aytaman, meni vijdonim Allohimni ham va bandasini oldida ham toza. Chunki bu holat hech qachon bo'lmagan. Bu faqat 2014 va 2016 yillar past va g'arazli maqsadida G'ulomovni mendan qasos olishi bo'lgan xolos. G'ulomovni umrbod ozodlikdan mahrum bo'lgani bu o'zini yo'liga va bu pastkashni, nomardni va qotilni do'zaxda yonishini Xudoyimdan so'rayman. Allohimdan so'rayman. Bugun 2014-yil yo 2016-yil G'ulomovni gegemon va hukmron davrlari emas, ya'ni G'ulomovni boshchiligidagi siyosiy o'yinlarni menga o'xshab qurboni bo'ladigan davr emas. Bugun 2020-yil, sudyalar mustaqildir va faqat qonunga bo'ysunadilar. Bayon etilgan ma'lumotlar, faktlar va sud majlisida aks etilgan dalillar agar tasdig'ini topmasa, men O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 139, 237, 238 moddalari bilan javob berishga tayyorman. Men prezidentim va xalqimga ishonaman. Hurmatli sudlov hay'ati, shu o'rinda yurtboshimiz, prezidentimiz hurmatli Shavkat Miramonovichni, ayniqsa sud biron bir mansabdor shaxsning qo'li yetadigan idoraga aylanib qolishiga mutlaqo yo'l qo'ymaslik shart. Shu sababli sud ishlariga aralashgani yoki sudga bosim o'tkazgani uchun javobgarlikni kuchaytirish lozim va qonun va adolat tantanasi uchun kurashadigan insonlar bugungi kunning qahramonlari bo'lishi kerak degan sehrli so'zlarga amal qilgan holda menga nisbatan oqlov hukm chiqarishingizni so'rayman. Eshitganlaringiz va diqqatingiz uchun rahmat. Muhtaram sudlov hay'ati, yozma ravishda taqdim qilgan ko'rsatmamni sud kotibiga topshirishga ruxsat beringlar. Chuqur hurmat bilan mahkum Dehqonboyev Ibrohim Imomqulovich. Muhtaram prezident, hurmatli Shavkat Miramonovich, 6 yildan beri murojaatlarimizni, qotgan ko'z yoshlarimizni og'ir sinov koronavirus pandemiyasi davrida kechirishingizni va rahmi shafqatingizga zor va muhtojmiz. O'zgarayotgan yangi O'zbekistonda adolat va adolat ustuvorligiga haqiqatga ishonamiz. Allohimga va sizga ishonamiz. Otamga nisbatan qasddan soxtalashtirilgan buyurtma jinoiy ish haqida vaziyatga shaxsan siyosiy tus bergan Shuhrat G'ulomov va u tomonidan past va g'arazli qasos olish maqsadida otam nohaq va adolatsiz ozodlikdan mahrum etilgan va vaziyat qurboni bo'lgan. Bugungi kunda ham G'ulomovning ildizlari va illatlari yana vaziyatga siyosiy tus berib, kassatsiya instansiyasida sud hukmini yana o'z kuchida qoldirishini kafolatlanyapti. Bundan tashqari, otamni O'zbekiston Respublikasi MXXning Jizzax viloyatida boshqarma boshlig'i bo'lib xizmat qilganini ro'kach qilib, sizga bog'lab va hatto sizning nomingizdan gapirib, otamni GMda panjara ortida asir garov sifatida noqonuniy kontrol nazoratda ushlab, ozodlikka chiqarmasligini kafolatlanyapti. Muhtaram prezident, har bir so'zingiz bizga hayotni anglatadi. Otamga nisbatan amringizni va hukmingizni mezon tarozisida bo'lishini va avvalo kechirishingizni iltimos qilamiz. Adolatli qaroringizga muhtoj va zormiz.
Hurmatli inson haq-huquqni himoya qiluvchi xalqaro tashkilotlar, ekspertlar, huquqshunoslar, advokatlar, jurnalistlar, siyosiy muxbirlar va butun O'zbekiston ahli iltimos munosabatlaringizni bildiringlar. Chuqur hurmat bilan Imomqulova Nigina Ibragimovna.